teri uchta qavatdan iborat va men ularni turli xil ranglar bilan ajratib qo'yganman demak birinchi va yuza qavat bu epidermis qavati navbatdagi qavat ya'ni yashil rang bilan belgilangan qavat bu derma qavati hamda uni ostida gipoderma qavati joylashgan bo'ladi ma'lumot katta bo'lganligi tufayli bugun aynan epidermis haqida keyingi videolarimizda esa derma va gipoderma haqida gaplashamiz shunday qilib epidermis terini eng yuza qavati hamda u besh qavatdan iborat oldingi adabiyotlarda olti qavat deb yuritilar edi lekin hozirgi zamonaviy va xalqaro adabiyotlarda teri besh qavatdan iborat deb yuritiladi va hozir biz ularni birma bir, -bir ko'rib chiqamiz barcha epitelial hujayralar shu jumladan teri epidermisi ham bazal membranani ustida joylashgan bo'ladi va keling bu yerga ushbu bazal membranani chizib qo'yamiz hamda doskamizga ushbu bazal membranani tasvirini chiqarib olamiz hamda uni nomini doskamizga yozib qo'yamiz demak bazal membrana qavatlar to'g'risida gapirishdan oldin sizlarga bir narsani tushuntirib qo'yay doskamizni chap burchagida biz epidermis qavatlarini yozib boramiz bu yerda uchrovchi hujayralar yoziladi hamda doskamizni o'ng burchagiga ya'ni o'ng tarafiga esa ushbu qavatning o'ziga xos xususiyatlarini belgilab yozib ketaman demak epidermisning birinchi qavati bi bevosita bazal membranani ustida joylashganligi tufayli uni bazal qavat deb nomlaymiz hamda bu yerga ushbu qavatni nomini na yozib qo'yamiz bazal qavat asosan ikki xil tipdagi hujayralardan iborat hamda ushbu hujayralarning birinchisi bu keratinotsit hujayralari keratinotsit hujayralari bu hujayralarning keratinatsit deb nomlanishining asosiy sababi bu hujayralarni ichida sitokeratin yoki ba'zi adabiyotlarda oddiygina qilib keratin oqsilini ishlab chiqarilishidir hamda bu hujayralarni qolganlaridan ajratib turuvchi belgisi bu sitokeratin oqsilini ishlab chiqarilishi hisoblanadi ushbu sitokeratin oqsili epitelial hujayralarni sito hosil qilishda ishtirok etadi hamda bundan tashqari bazal membranada joylashgan keratinotsitlarning o'rtasida maxsus bog'liqliklar ya'ni desmosomalar joylashgan desmasomalar ikki hujayrani bir biriga yopishtirib turuvchi va bog'lab turuvchi element hisoblanadi va ular yuqorida aytib o'tganimizdek keratsinositlarni bir biri bilan bog'laydi bundan tashqari ushbu keratsinositlar juda ko'p mitoz bo'linish xususiyatiga ega hamda yangi hosil bo'layotgan hujayralar yuqoriga qarab yo'naladi ya'ni differensirovkasini yuza qatlamlarga qarab uh, yo'naltiradi bazal qavatdagi ikkinchi tip hujayralar bular melanotsit hujayralari melanotsit hujayralari hamda ushbu hujayralar pigment hujayralar hisoblanadi hamda ular o'zida melanin pigmentini saqlaydi keling bu yerga ushbu hujayralarni o'ziga xos xususiyati ya'ni melanin pigmentini yozib qo'yamiz demak ushbu melanotsitlar hamda ulardagi melanin pigmenti bizning terimizning rangini belgilab beradi hamda insonni terisining rangi melanotsitlarning soniga emas balki ushbu melanotsitlardagi melanin pigmentining miqdoriga bog'liq bo'ladi Epidermisning ikkinchi qavati tikansimon qavatdir va keling bu yerga uni nomini yozib qo'yamiz demak tikansimon qavat ushbu qavat besh o'n qator hujayralardan iborat hamda bu qavatni tikansimon qavat deb nomlashning asosiy sababi agarda biz mikroskop ostida ushbu hujayralarga ya'ni ushbu qavatdagi hujayralarga qaraydigan bo'lsak bu qavatdagi hujayralar xuddi tikan ko'rinishini egallaydi buning asosiy sababi keratinotsitlardagi sitokeratin oqsilining miqdorini ortib borishi va shu bilan birga keratinotsitlarning suvsizlanishi hisoblanadi bunda keratinotsitlar suvsizlanishi hisobiga ular bujmayadi lekin ularni o'rtasidagi desmosomalar saqlanib qoladi va shu desmosomalar orqali ular bir biri bilan bog'liqlikni saqlaydi va tabiiyki hujayra burishgandan so'ng hamda desmosomalar orqali bog'langandan so'ng u mikroskop ostida tikan ko'rishini egallaydi hamda aynan mana shu sababli bu qavatni biz tikansimon hujayralar qavati deb nomlaymiz demak bu qavatning o'ziga xos belgisi bu hujayralarning suvsizlanishi hisoblanadi hamda bu qavatni boshqa hujayralardan ajratib turuvchi ya'ni boshqa qavatlardan ajratib turuvchi yana bir xususiyati bor hamda ushbu xususiyat bu qavatda mahalliy immun hujayrasi ya'ni dendritik hujayralarning ya'ni monotsit makrofag hujayralarning bo'lishidir hamda bu hujayralarning nomi avvalgi videomizda aytib o'tganimizdek langergans hujayra Lardir. ushbu langergans hujayralarining asosiy vazifasi tashqi muhitdan qandaydir yod bir mikroorganizm ushbu tikanaksimon qavatga ya'ni tikansimon qavatga ke yetib kelganda bu hujayralar ushbu sohaga migratsiya qiladi ya'ni yetib boradi va tushgan yod jismni fagotsitoz qilib parcha parcha qilib tashlaydi bundan tashqari tikansimon qavatga tegishli yana bir qiziq ma'lumot ya'ni tikansimon qavatni ostki sohalari hali ham mitoz bo'linish xususiyatini saqlab qoladi va shu sababli ushbu ikki qavatni ya'ni tikansimon qavatni hamda bazal qavatni malpigi qavati deb nomlanadi ya'ni bu yerda mitoz bo'linishga ega bo'lgan hujayralar saqlanib qolganligi tufayli malpigi bo'linish qavati deb nomlanadi epidermsning uchinchi qavati donador qavat deb nomlanadi va bunday nomlanishning o'ziga xosligi bor bunda yuqorida aytib o'tganimizdek hujayrani ichidagi oqsillarning ya'ni sitokeratin oqsilining miqdori ortib boradi va bu hujayralar borgan sari bujmayib boradi hamda yuqorida aytib o'tganimizdek bu yerda desmasomalar ham saqlanib qoladi va bunda agarda mikroskop ostida donador qavatga qaraydigan bo'lsak bu hujayralarning ichida maxsus donachalarni ya'ni granulalarni ko'rishimiz mumkin hamda bu granulalar kerato gialin oqsilidan iborat bo'ladi va keling bu yerga ushbu kerata gialin oqsilini yozib qo'yamiz demak kerata gialin oqsili yuqorida aytib o'tilgan tsito keratin oqsilidan tubdan farq qiladi ya'ni bunda kerata gialin oqsiliga qo'shimcha ularni o'zaro bir biri bilan bog'lab jipslashtirib turuvchi qo'shimcha oqsillar ishlab chiqariladi hamda ular mana bu hujayralarni bir biriga yaqinlashtiradi keratagialin oqsillarini paydo bo'lishi terini muguzlanish jarayonini boshlanishidan darak beradi keratagialindan tashqari keratinotsitlar maxsus tanachalarni ya'ni lamellar tanachalarni yoki plastinkasimon tanachalarni ishlab chiqaradi va ushbu lamellar tanachalar oqsil hamda lipidlardan iborat bo'lib ular mana shu hujayralarga to'siq vazifasini ya'ni baryer vazifasini bajarishda xizmat qiladi agarda esingizda bo'lsa avvalgi videoyimizda yomg'irni misol qilib keltirgan edik hamda yomg'ir teri ostida joylashgan to'qimalarga ya'ni terini chuqur qavatlariga yetib bora olmaydi hamda u baryer vazifasini bajaradi deb aytib o'tgan edik hamda aynan mana shu lamellar tanachalar bu yerda ushbu to'siq ya'ni baryer vazifasini o'tashda xizmat qiladi demak epidermisning navbatdagi qavati bu yaltiroq qavatdir hamda ushbu yaltiroq qavatga kelib yuqorida aytib o'tilgan keratinotsitlar yoshini yashab oshini oshab bo'ladi va shu sababli keling ularni mana bunday ko'rinishda belgilab qo'yamiz demak epidermisni bu qavatiga kelib yuqorida aytib o'tilgan keratinositlarni o'limi sodir bo'ladi bunda nobut bo'lgan keratinotsitlar o'zini yadrosini hamda organellalarini yo'qotadi hamda bu hujayralarni ichida yuqorida aytib o'tilgan keratogealin oqsilidan eleydin oqsili hosil bo'ladi ushbu eleydin oqsilini nur sindirish ko'rsatkichi yuqori bo'lganligi tufayli agarda biz mana bu qavatga mikroskop ostida qaraydigan bo'lsak u rangsiz ya'ni yaltiroq holatda ko'rinadi va buning asosiy sababi yuqorida aytib o'tilgan bu hujayralarni ya'ni o'lik hujayralarni ichida eliydin oqsilini hosil bo'lganligi hisoblanadi eliydin oqsili yuqorida aytib o'tganimizdek keratagalindan hosil bo'ladi va eliydin terini muguzini hosil bo'lishini boshlang'ich bosqichi hisoblanadi hamda epidermisning so'nggi qavati bu muguzlanuvchi qavat hisoblanadi va bu yerga ushbu qavatni nomini yozib qo'yamiz bu qavat taxminan o'n beshtadan yigirmatagacha bo'lgan bir birini ustida jips joylashgan o'lik keratinositlardan iborat hamda muguz qavat tanani turli sohalarida turli qalinlikda bo'lishi mumkin masalan tovon va kaft terisini oladigan bo'lsak u yerda muguzlanuvchi qavat qalin qovoqlar jinsiy a'zolarning yuzasida esa ushbu qavat yupqa bo'ladi hamda keling bu yerga ushbu qavatlarning sonini yozib qo'yamiz bundan tashqari muguz qavat o'lik hujayralar qavati bo'lganligi tufayli u tanani turli qismlarida turli tartibda ko'chib turadi va bizning terimiz yangilanib turadi shunday qilib bugun biz epidermis bilan yaqindan tanishib oldik u pastdan yuqoriga qarab rivojlanib boradi va hayot siklini yakunlaydi keyingi videomizda esa derma hamda gipoderma haqida gaplashamiz chunki aynan shu qavatlar epidermisni oziqlantiradi chunki epidermisda o'zining qon tomir hamda nerv tizimasi mavjud emas